Assalomu alaykum, jentelmenlar. Bugun sizlar bilan men yana bir play do'stlar. Короче, hozir bitta video yozdik. So'ng Car Extreme haqida jicha botlar qilib oldim, jicha charchab turdim mashina o'yinlar haqida. Do'stlar, bugun sizlar bilan Minecraft o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Короче, Like qo'yasizmi? Assalom, Real Bike channel obunachilari. Ukam, siz ham, sen ham salomlashib qo'y men obunachilarim bilan ham. Men ketdim, daraxt chopaman. Salomlashib qo'y dedim. Hammaga salom. Play. Mana yerda kon bor ekan. Hayır. Mana yerda kon bor ekan. Короче, like, подписка, Keling. please, iltimos. O, mana, короче, sen nima meni urasan, ha? Asabga tegib. Ey, o'ldirib qo'yma. Akramjon. Qon ichiga qamab uraman seni, to'nga qamab uraman. Daraxt kerak bizga. Anaqada daraxt ko'rgandim. Ketdik. Qani, qayerda ko'rdim? Mana u ekan. Ey, to'xta, to'xta, Baxki. Baxkida men bitta zo'r narsa ko'rib qoldim Baxkida. Men sendan har doim tez bo'lganman. Uf, aqacha borguncha o'lamiz-ku. Qo'ylar bor ekan. Qo'y bor ekan ko'paklar. Albatta. Короче, like, подписка, iltimos. Salkam 2 marta bo'lib qolaydi. 30 ta like, bu 30 ta подписчик yig'ib olaylik. Men jiyanimni original Minecraft ularni o'ynab qilamiz. Agar просмотр sal ko'proq bo'laversa, ha, просмотр sal ko'p bo'laversa, stream ham yopib yuboramiz, xudo xohlasa. Ketyapman. Men seni oldin yetga bo'ldim. Daraxtlar bor orolchagami? Ha, bitta qo'y jini bor. Kelyapsanmi? Ko'p biz o'sha men har bitta videoni o'rgatganimda ko'paytirish usuli bilan ko'paytirib yuborishim. Hozir borgandan keyin videoni yoqaman. Endi ana shu mazza kayf qilib daraxt chopamiz. Hi hi hi. Chiq, tepaga chiq. Yan, jim o'ynang. Hi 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 hi. Shorts video qo'ydim, ko'rganlar qalay. Men yuzimni ko'rsatdim, yoqdimi sizlarga yuzim? Qanday красавчик bola. Kir hazillashdim. Красавчик bola dedim, ko'ryapsizlarmi? Agar shunday bo'lsa, komment, like, подписка yo'q, yo, iltimos. Har bir suratni turaverib ezyapti bizlarni. I, mana yerda ham kon bor ekan. Ay, bismillah turib. O, ko'mir bor bu yerda. Temir yo'q ekan. Temir yo'q. Deyarli yetib keldik. Ana. Biz benyashkalarga temir yo'q endi. Dun, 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 dun. Daraxt chopamiz. Keldingmi? Men 10 ta yetadi menga, bo'ldi, kerak emas. Короче, nechta bo'ldi? 40 ta. Craft oldimga tush, crafting table yasamasdan, crafting table'im bor. Kirkani har doimgidek video o'yinlardagi kirkani o'zini yasaymanda kelgan toshni qilib olib qolgan hamma instrumentlarni yasayman. Aytmasangiz ham yasamasdim. Men o'rgatyapman-da hozir. Kirkam bilan kallangga solaman, uxlaysan. Biz legendamiz. Короче, like, подписка. Men har doim bilasanmi, kirkam singuncha tosh qo'ylashni yaxshi ko'raman. Koncha katta emas shekilli, qani ko'rib kelaychi. Uf, kichkina koncha ekan. Lekin ko'mir bor bu yerda. Yaxshi, ko'mir bo'lsa. Ey, astag'firullah, nima bo'ldi? Qorningiz ochmadimi? Ikki yarim toshdi. Meniki to'rt yarimta. Uncha ko'p urinam olmadimda men, sen ko'p urin olding. 20 ta yetadi. 20 ta. Daraxtmi? Yo'q, tosh. Menga kirkam singuncha qilaman men. Bir staklar atrofida bo'lib qoladi. Ko'mirni ham kuylab olaver, zarari yo'q bo'lmaydi. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hozir toshlar kuylab bo'lib qaytaman. Короче, qaytdim men obunachilar. Uniki ham sindi. Biz toshlar kuyladik. 9 ta dona ko'mir kuylab oldik. Bunday qilaman. Endi toshdan instrumentchalar yasaymiz. O'zbek bo'lib gapirish kerak. Men nega menda shu nana tilim parkour nima? O'zbekcha gapir, o'zbeksan. Nima? Men senga nima deyapman? Oh. Oh. Parkour nima degani o'zbekchada? Sakrash, o'ynash. Sakrash, o'ynash, o'laman hozir. U aytgancha выживание da ochyapmiz. Qayerga boramiz endi? Bu orolcha ham bitti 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 deb botibdi. Nima botibdi-ku? Kema yasa. Sen daraxt ko'p ko'ylab olgansan mendan ko'ra. 14 ta bor. Maydalanganmi? Xolos, menda 27 ta bo'pti, men yasayman. Bitta Nazar ko'paytirmaymizmi seni? Buni hozircha kelamiz. Bo'ldi, ketdik, surdik, Akramjon, yur. Bunaqa o'ylamanku. Bunaqa boramiz, ana unga. Menga ham bormi? Yo'q, o'zi, ey, bittaga kishi sig'ar-ku. Yur, mana yoqqa ketaveraylik, boshimiz oqqan tarafga suraveramiz. Hozir biz ebaga borib, qayerdir qanaqadir orolchaga borib, videoni yoq. Xo'p, obunachilar, qaytdik. Mesa biyom topib oldik. Terrakota, Nessa biyomini topib oldik. Meni endi oddiy biyom topish kerak. Uf. Lekin bu yerda oltin ko'p chiqadi. Konga ketamizmi, Akramjon? Kondan oltin броня lar qilib chiqamiz. Yur, kompon topaylik. Ketdim. Kompon topaylik deyapman. Baqa, Ayniqsa daraxtli konlar bo'ladi bu yerda. Ha, nega sizlar hozir kreativdasizlar degan gap bo'lsa mumkin, to'g'rimi? Chunki biz hozir kemada suzaverdik, suzaverdik, suzsak ham chiqmadi-da. Hozir выживание chaga o'tkazaman. Chiqmadi. Chunki biz cheat o'tkazmaganmiz. Yo, hazillashyapti. Haligi suzaverdik, suzaverdik, hech qanaqa yer chiqmadi. Короче, o'shanga endi выживание ga kreativga o'tkazib kelib oldik. Mana hamma narsa joyida. Hech nima jinnicha narsalar olmaganman men. Nima oldik? Men o'lib qoldim. Nima? Videoni Akramjon hozir ko'taga tiqib shuncha suzib kelganimizga o'lib ketdi. O'shanga hozir qaytadan ochdim-da, endi mana bularni qabrlar oldini ochdik. Nanat Akramjon jinni ko'tingga tiqding. Shuncha uchuvdik kelaverga. Shuncha uchuvdik. O'shada. O'lib qolib hammasi barbod bo'ldi. Ko'tingga tiqding. Hammasi barbod bo'ldi. Мощный video qo'ysam ko'p просмотр yig'yapti, короче. Shunga ham просмотр yig'ib beringlar. Просмотр lar ko'rib men ilhomlanaman. Yaxshi obunachilarim. Ha, qilib turaman o'shanga sizlar rosa qilib tursalar yaxshi, men obunachilarim meni rosa qilib просмотр yig'ib bergan. Qanday montaj qilarkan? Просмотр yig'yapti meni obunachilarim menga mag'rurlanaman. Sizlarga video chiqarib shorts video qilaveraman-da. O'shanga endi hozir motivatorsiz, u siz degan gaplar bo'lishi mumkin. Ay. Rahmat, narsalar menga chiqdi. Shunaqa bo'ladi-da endi. Sizlar просмотр yig'ib bersalar, men mag'rurlanaman. Короче, men xafa, sizlardan xursand bo'laman-da. Endi siz nima qilyapsiz? Xafa narsa qiling. Asabga tegyapsiz, bu yerda men asabim o'ynab deyapsizlar. Bo'lishi mumkin. Endi kelinglar, просмотр yig'inglar. Please, mana like, подписка ham qilib turasizlar, iltimos. Endi qabrga qo'yilgani uyalmaysizmi deganlarga yo'q, uyalmayman. Ular Bu nanat eski toshlar, eski toshlar. Yo'q, eski toshlar emas, qabr. Yo'q, nanati buni bu oy, Akramjon ur. Qilich yasashga majbur qilmagan? Bu toshdan hech nima yasa bo'lmaydimi? Pishdimi? Uf, nanati. Bu toshdan hech nima yasa bo'lmaydi. Короче, obunachilar, endi ovozlar qanaqadir ovozlar kelyapti. Hapa-papa bo'lish yo'q, qanacha YouTuber bo'lsangiz, eblagan YouTuberlar demanglar. Xafa bo'lmaysan, korporation. Pam param param pare. Tog'lar ko'zlarim bare. Hozir bitta video chiqar. Stunt Cut Extreme. Aytdim-ku videoni boshida. Yangi videolar ochishga Akramjon Mister aytdi endi bo'ldi endi yangi video ochish. Akramjon ham to'g'rimi? Mazza qildik lekin нормальный biyom to'g'ridik. Terrakota biyomi nesi? Tashqari. Tashqari. Tevaga chiqib qoldingmi? Endi pastga tushaman. O'ylasan-da. Tosh qo'ylash bilan ovoraman. Tiririn, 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 tiririn. Voy bu. Короче, obunachilar, Akramjonni 2 martalab o'ldirishga ulgurdim. Dastalarim, toshlar narsalar yasab oldim. Negadir Akramjon videodan o'yindan chiqib ketdi. Nima bo'ldi Akramjon, xafa bo'ldingmi? Gapirmayapti ham. Bola faqir. Daraxt yo'q narsa pishirgan ha. Steykim bor, pishira olmayapman shuni ham. Yana bu steyk qancha pishirish mumkin? Akramjon? Akramjon? Nima gapirmayapsan aka? O'yna endi bu biz aralashishimiz endi bo'lmaydi bu endi obunachilarga. To'g'rimi? Akramjonga motivatsiyani hammasini ham berib yuboringlar. Ko'r Akramjon. Ichida qolib ketdimi? Cho'choy hozir men senga yordam berib chiqib ketib yuboribdi. Senga yordam beraman o'zim. Steykim yo'q bo'lay, qorong'ich. Bo'ldi, toyda qondim ham. Ye, steyk ko'paytirsak bo'lardi-yu. Voy, pachoq. Ey, boshqasini ochaylik. Nega? Necha martalab ochish mumkin? Kir, men senga o'zim поддержка qilib yuboraman. Oh, kirdi bu banihoyat. Qaydasan ey? Ey, qayerga bekam olding? Toping. Akramjon. Chiqqan. Bilaman, bitta yerga bekam olgansan. Ismingni ko'rsat. Ey, dami demay baqaga yuboribman. Biz oldinga podeshkaga tushib ko'mir ko'ylab chiqdik. Yana o'tirib olding-a. Qaydadir ovoz kelyapti. O, mana yukom bor ekan. Akramjoncha qo'shni yuka kom bor ekan. Uncha katta emas ekan, ko'mir bor ekan. Zato ko'mir bor ekan. Bizga nima kerak hozir Akramjon? Qum kerak. Oldinga ket. Temir topdim. Bo'ldi, temir ham ko'paytiramiz. Ye, oh yeah. Teren teren teren. Boom. Keldingmi? Temir qo'ylayapman. Temirimni olding yig'isht. Oltita olmabsan a. Ke, fakirlasaymi? Qanaqa qilib sindiradi mana? Terim. Mana ye. Qanaqa qilib sindiradi? Kirka bilan sindiradi jinni. Ey, mana yop, men narsa qilaman. Mana ustimizni yop. Zombilar tonggacha narsa qilib turamiz. Jon saqlab turamiz shu yerda. Menda blok bor. Qoch. Qoch. Kirma nega? Eh? Qoch, yopaman. Qoch, qoch. Qoch, Akramjon. Hozir kelaman. Meniga lyuk yasab qo'yib qo'yaman. Kelib kirasan. Ke zombilar hozir bizni ilmi teshik qilib tashlaydi. Ke bo'ldimi? Meni urib kirmasang o'lib netib bo'lasan sen. Mana. Bo'ldi. Nechta joncha qoldi? 3 ta joncha ham qoldi. 2 yarimta. Bitta mushumga yaramaysan. Akramjon deyapman. Teren teren. Tı. Voy voy voy. Ke, sandık yasadım. Ke, sandık yasadım, sandık. Sandık yasadım, nima sandık? Ke. Go'sht ko'paytirib olamiz. Go'shim bormi? Yo'q. Menda yo'q. Sizda yo'qmi? Ko'paytiribmi? Yeb qo'ydimda. Ke, temirlar ol, ko'paytir. Bosib turibman, ha. Ha. Uy, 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 meni ko'ryapsizlarmi qanday ko'paytirishni? Bu bola geniy. Prostaga tak geniy. Bular eritmadik-ku. Bo'ldi. Bo'ldi, Akramjon. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, yetadi. Yo, yana trillion ming istak qolamizmi? Vaqt qilaver bemalol. Ya tez. Ko'ryapsizlarmi? 6 dona temirdan qancha dona yetar, bo'ldi. Men yopdim sandig'i. Ke, oho, tosh. Uf, bizga cheksiz darajada ko'p narsa kerak. Tosh kerak. Qochib tur, 1.5 ta jonchang bor o'zi aslida. Men ko'yladim men. Tosh, men ko'mir. Mana pechka. Uf, mana qochib turdi, mana pechka narsasi qilamiz. Hamma pechkalar olib kel bu yerga. Toshlamadim, pechka dedim. Tin tiririn tiririn. Mana ikkita pechkani olib, to'xta, pechka tushmaydi. Pechka tushmaydi. Sen hozir bitta pechkaga uxlatarding. Ovqat kerak bizga. Bittasi senda edi. Qo'y, ana. Bo'ldi. Men temirlarni eritgani qo'yaymi? Har bittasiga bittadan stak qo'yaman. Bular eriguncha, bitta ko'mir blok berib yubor. Bitta temir, bitta ko'mir blok eritgan. Qochmay. Qochmaysanmi, Akramjon? Zo'rasanmi? Qochmaysanmi? Kirkada bitta ursam o'lib qolishingdan qiynaman. Короче, biz videoni hozir shu paytda yakunlashga majbur bo'lamiz. Короче, xayr. Xayr.